Otaxon, yoshingiz nechida? 36da. Aldab tashlamang unaqa. Endi 90 kirib aldamasam kerak. 36mi, 36? Bo'pti. Otaxon, yana ham yaqindan tanishib olamiz. Ota, ismingiz nima? Jonim. Jonim? Ha, jonim. Ey, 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 o'tiring joyingizga. Ismingiz nima deyapman? Jonim. Ha, Jonimbek aka, xush kelibsiz. Qanaqa qilib ajrashgansiz, shu haqida? Ha, bu yoqqa ajrashib kelish kerakmi? Oldin ko'rib, bir bunday analiz qilib, keyin borib ajrashib kelsa bo'lmaymi? Endi xalqda bir maqol bor-da, suvni ko'rmasdan ishtonni yechma degan. Sizni yoshingizda atak ishton bilan cho'milsa ham bo'laveradi, ota. Xolamni ham yetaklab kelmabsiz-da. Endi o'rmonga o'tin bilan, yorvorga xotin bilan kelmayman.